Assalomu alaykum, azizlar, hammaga. Biz mana Koreyaga yetib keldik eson omon. Yongsan Universityda biz judayam consulting agencymiz, ya'ni World juda ham mamnunmiz. Bizga bu bosqichlarga yetib kelib, turli xil qiyinchiliklardan o'tishimizga yordam bergani uchun kattakon rahmat aytib qolamiz. Xudo xohlasa, shu yerlarda yaxshi o'qib borib, bizneslarni boshlaymiz-da. Hamma sharoitlari bor, stadionigacha bor orqa tomonida. Hop, bu bizni bino, Korean businessniki bu. Bizga turizm binosi nari tomonda. Har xil binolar alfabet bo'yicha terilgan, bo'lingan. Xudo xohlasa, ulgurib qolinglar kuzgi va bahorgi semestrlarga. Hozir kuzgi semestrga joylar ochiq, bemalol registratsiyadan o'tib, ishonsanglar bo'laveradi. Katta rahmat.